Quyosh kulib turgan yurtimizning yozini har yili intiqib kutamiz. Bu fasl ayniqsa ta'til g'ashtini sog'ingan bolajonlar uchun o'zgacha zavqli. Yozning eng jazirama vaqti, ya'ni chilla hali boshlanmagan bo'lsa-da, saratonning tafti ancha baland. Bunday payt ko'pchilik soya salqin joyga, ayniqsa suv havzalariga intiladi. Afsuski, ayrim hollarda cho'milish qoidalariga rioya qilmaslik oqibatida suvda cho'kish bilan bog'liq baxtsiz hodisalar ham uchrab turadi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan o'tkazib kelinayotgan nazorat tadbirlari esa ana shunday holatlarning oldini olishga qaratilgan. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va tuman favqulodda vaziyatlar bo'limlari tomonidan barcha poytaxtimiz hududidan oqib o'tayotgan anhorlarimizda navbatchilik qismlari tashkil qilindi. Ushbu navbatchilik qismlarida 24 soat davomida bizani favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimi xodimlari va Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, Toshkent shahar hokimligi hamkorligida navbatchilik tashkil qilganmiz. Ushbu navbatchilik qismi muntazam ravishda ushbu hududlarda aylanib, ko'rib, cho'milayotgan fuqarolarni kuzatadigan bo'lsa, ular bilan tushuntirish ishlari olib borgan holatda tadbirlar hozir davom etmoqda. Qator profilaktik tadbirlarning o'tkazilishiga qaramasdan joriy yilning shu davriga qadar mamlakatimiz bo'yicha fuqarolarning suvda cho'kishi bilan bog'liq 66 ta baxtsiz hodisa qayd etilgan. Ushbu holatlarning ikkitasida yordam ko'rsatilgan bo'lsa, qolgan 64 tasi o'lim bilan yakunlangan. Eng achinarlisi qurbon bo'lganlarning 20 nafarini voyaga yetmaganlar tashkil etadi. 64 nafardan 18 nafari, demak, suvda cho'kib halok bo'lishgan. Qolganlari suvga o'z ehtiyotsizligi oqibatida yoki ota-onalarining qarovsizligi oqibatida suvga tushib ketgan holatlarni aniqladik. Bu shunchaki statistik raqamlar emas, 64 nafar umrning bevaqt zavol topishi, beparvoligimiz, loqaydligimiz oqibati. Aslida bu fojialar bizni hushyorlikka chorlashi, o'zimiz va yaqinlarimiz taqdiriga jiddiy munosabatga undashi lozim edi. Ammo afsuski, bu baxtsiz hodisalar tafsilot haqida ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda tinimsiz ogoh etilsa-da, ayrim yurtdoshlarimiz hali hanuz tarki odat amrimahol qabilida davom etishmoqda. Bu fikrlarimiz quruq gap emas. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan hamkorlikda o'tkazilgan reydlar natijasidagi xulosalarimiz shunday. Nazorat tadbiri davomida poytaxtimiz hududidan o'tuvchi kanal va anhorlarning cho'milish taqiqlangan hududlarida mana bunday holatlarga guvoh bo'ldik. Respublikamizda, nafaqat respublikamizda, Markaziy Osiyo davlatlarining suv havzalarida suvning tiniqlik darajasi ancha past. Biz suv ostida nima borligini ko'ra olmaymiz. Suvning yuzasidagi suvni oqimini ko'ramizku, xuddi shunday oqim suvning tagida ham mavjud. Ko'pincha mana shu joylarda cho'kkan yigitlarimizda ko'prikdan suvga bosh qismi bilan sho'ng'ishlari oqibatida hattoki shunday bir holatlarni ham biz qutqaruvchilarimiz bilan ko'rdik. Qutqaruvchilarimiz o'sha joydan jasadni olib chiqayotgan paytida o'sha bosh qismidan olingan jarohat, hattoki temir bo'laklariga sanchilib qolgan jasadlarni ham olib chiqishdi. Bu aynan o'sha ruxsat etilmagan joylarda cho'milishning oqibati. Mana shu suv havzalarida cho'milayotgan aksariyat fuqarolarimiz suzishni biladi. U suzishni bilmasa, bunday suv havzalarida aytaylikki oqimi tez bo'lgan suv havzalarida kelib cho'milishi bu kamdan kam. Lekin mana shu suzishni bilgan fuqarolar ham u bir tomonlama o'ylaydiki, men suzishni bilaman. Lekin bu suvning sovuqligini, oqish tezligini, uning hajmini inobatga olmaydi. Tana harorati bilan suv haroratining o'rtasidagi farqni inobatga olmagan holatda kelib cho'milish natijasida cho'kish bilan bog'liq holat yuzaga kelishi ehtimoli yuqori. Respublikamizda o'ziga yarasha, demak, ruxsat etilgan hududlar bor va cho'milish taqiqlangan hududlar bor. Kanallar, ariqlar, daryolarimiz barchasida cho'milish taqiqlanadi. Endi ruxsat etilgan hudud. Ruxsat etilgan hudud bu maxsus o'sha tayyorlangan plyajlar bo'lishi mumkin yoki bir ochiq yopiq basseynlarimiz bular o'sha ruxsat etilgan hudud. Bunday hududlarda qutqaruvchi faoliyatni amalga oshiradi. Cho'kish bilan bog'liq holatlarni o'rganganimizda o'sha suvda cho'kayotganligini bilmaydi birga suzayotganlar. Insonni cho'kayotganligini inson odamni cho'kayotganligini maxsus tayyorgarlikdan o'tgan, demak, qutqaruvchi sezishi mumkin. Ruxsat etilgan joylarda qutqaruv minorasi o'rnatib qo'yilgan. Qutqaruv minorasi albatta suvning sathidan bir necha metr balandlikka o'rnatiladi. Tepalikdan, baland joydan insonni cho'kayotganligini ko'rib olish mumkin. Yana ruxsat etilgan joyda qirg'oq bo'ylab, demak, qutqaruvchilar, demak, kuzatuvni amalga oshirishadi.
demek qutqaruv minorasidan cho'kayotgan insonni ko'rgan qutqaruvchi unga yaqinroq bo'lgan demak kuzatuvni amalga oshirayotgan qutqaruvchiga xabar beradi va qisqa vaqtni ichida insonni olib chiqish mumkin. Ruxsat etilmagan joylarda buning umuman imkoniyati yo'q. Cho'milish taqiqlanadi belgisi bo'lishiga qaramay, nafaqat o'smir balki katta yoshdagi hamyurtlarimiz ham hayotini xavfga qo'yishmoqda. Taqiqlovchi belgilarga zarar yetkazish holatlari esa yanada achinarli. Toshkent shahrida 128 ta kanal mavjud bo'lib, umumiy uzunligi 412 km. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan birgalikda o'rganib chiqib, maxsus cho'milish taqiqlovchi belgilarini o'rnatdik. Hozirga qadar 100 dan oshiq belgilar o'rnatildi. Shu paytgacha qo'ygan maxsus belgilarimiz olib tashlangan, pastda sindirilgan holatlarni kuzatdik. Biz ularni yana qaytadan qo'yib, tiklab qo'yapmiz. Tahlillarga ko'ra, ushbu baxtsiz hodisalar asosan yosh bolalarni qarovsiz qoldirish, cho'milish qoidalariga rioya qilmaslik yoki taqiqlangan va nazoratsiz hududlarda cho'milish oqibatida ro'y bermoqda. Farzandlarimiz bilan bog'liq holatlarni ham o'rganib chiqqanimizda, aksariyati ota-onalarimizning befarqligi yoki o'sha farzandni, demak, o'zidan 1-2 yosh katta bo'lgan, demak, akasiga, opasiga ishonib topshirganiga, yugurib borib, demak, anhorga, kanallarga, ariqlarga tushib ketayotgan holatlar ham kuzatilyapti. Bundan tashqari yana katta yoshlar bilan bog'liq bo'lgan o'sha cho'kishlarni ham kuzatganimizda, spirtli ichimliklarni iste'mol qilgan holatda ham suvga sho'ng'ishadi. U endi mast holatda o'zini boshqara olmay qoladi. Yurgan holatda o'sha yerda o'zini boshqara olmagan odam, inson suvda qanday o'zini boshqara oladi? Bu ham o'sha noxush holatlardan biri hisoblanadi. Maxsus cho'milish havzalari, basseynlar faoliyat yuritmagandan keyin shunday holatlar yuz beradi-da deyishingiz mumkin. Lekin bu inson hayotini xavfga qo'yishga arzirli sabab emas. Chunki inson o'sha suvga tushib ketdimi, cho'kib ketdimi, ko'p suvni oladi va cho'kish holati yuzaga keldi. Ana o'sha paytda agarda yaxshi qutqaruvchi tayyorgarlikdan o'tgan qutqaruvchi bo'lsagina qutqarib qolishi mumkin. Yon atrofdagi hali qutqaruv ishlariga tayyorgarlikdan o'tmagan insonlar olib chiqish imkoniyati juda ham kam. Olib chiqish jarayoni agarda 5 daqiqadan ortib ketadigan bo'lsa, o'tib ketadigan bo'lsa, u inson endi suvda halok bo'ladi. Demak, insonni qutqarib qolishimiz mumkin bo'lgan vaqt bu juda ham qisqa, 5 daqiqa. Demak, biz agarda nafas olmay qo'ysak, 5 daqiqaning ichida miya to'qimalarimiz halok bo'ladi. 5 daqiqadan keyin unga havo berasizmi, yuragini ishlatishga harakat qilasizmi? Miya ishlamagandan keyin insonni hayotga qaytarib qolishning imkoniyati kamayib ketadi. Albatta, jazirama issiqda organizm har doimgidan ko'ra ko'proq charchoq tuyadi. Bu holatda eng yaxshi yordamni suvdan olish mumkin. Ammo cho'milishning ham o'ziga yarasha qoidalari bor. Misol uchun, suvga birdaniga sho'ng'ish yaramaydi. Negaki bu turli ko'ngilsizliklarga sabab bo'lishi mumkin. Kunning o'ti qizigan paytida ham demak insonlarni suvda cho'milishiga ruxsat etilmaydi. Kunning o'ti issiq paytida albatta insonning organizmi ham, insonning tanasi ham qizigan holatda bo'ladi. Qizib turgan tananing to'satdan suvga sho'ng'ishi, ya'ni sovuq bo'lgan muhitga to'satdan kirishi oqibatida insonda fiziologik o'zgarishlar yuzaga keladi. Jumladan tomirda tortishish holatlari yuzaga keladi. Bu holat insonda oyoq qismining hattoki shu qo'l qismining harakatsizligi olib keladi. Boshqara olmay qoladi inson o'zini bunday paytda. U ming o'sha sportchi bo'lmasin, ming o'sha joyda jismonan baquvvat bo'lmasin, sovuq suvda, demak, tananing fiziologik o'zgarishi harakatini cheklab qo'yadi va halok bo'lishi mumkin. Yana shu o'rinda aytishim kerakki, o'sha cho'milish vaqtida masofa saqlash degan narsalar ham mavjud emas. Yoki aytaylikki, masalan, gigiyenik qoidalarga amal qilish degan narsalar yo'q. Infeksiyalarni ham aytaylikki, biridan biriga o'tish ehtimoli bir necha barobar ortadi. Yoz mavsumida suv havzalarida cho'kishdan tashqari boshqa bir holatlar ham, har xil o'sha kasalliklarga duchor bo'lish holatlari ham uchrab turadi. Ruxsat etilgan joylarda suvlardan namunalar olib turiladi. Bu joylarda, demak, namunalar olinmagan. Bu joylarda har xil o'sha kasalliklarni, ich buruq, ich ketish kasalliklarini yuqtirib olish mumkin. Bundan tashqari yana aytib o'tishimiz kerak, hozir aynan karantin tadbirlari davom etmoqda. Mana shu joylarda cho'milish bilan boshqa bir kasalliklarni inson yuqtirib olishi ham
mumkin. Albatta, suzish va cho'milish inson salomatligi uchun foydali mashg'ulot, ammo belgilangan qoidalarga amal qilinganda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqarolarimizga taqiqlangan hududlarda cho'milmaslikni va voyaga yetmaganlarni nazoratsiz qoldirmaslikni tavsiya etadi.